Mana bu kadrlardan biz ko'rishimiz mumkinki, gap yana yo'l transport hodisasi haqida boradi. Ichki ishlar vazirligi tomonidan o'tgan 9 oy davomida yuz bergan yo'l transport hodisasiga oid ma'lumotlar tarqatildi. Statistik raqamlar esa dahshatli juda ham. Ya'ni O'zbekistonda 9 oy ichida qariyb 1700 nafar fuqaro avariya tufayli vafot etgan. Ushbu davrda respublikada 6551 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lib, ulardan 1682-tasi o'lim bilan tugagan. Jarohat olganlar soni esa 5920 tani tashkil etmoqda. Yo'l transport hodisalarining deyarli 40% tezlikni me'yordan oshirish natijasida sodir etilmoqda. Andijonda yuz bergan yo'l transport hodisasi natijasida 2 nafar inson hayotdan ko'z yumdi. Asosiy sabab esa har doimgidek tezlikni me'yordan oshirish. O'ziga tegishli bo'lmagan avtomobilni boshqarib yo'l transport hodisasi sodir etgan andijonlik fuqaro o'z mahalladoshlarining umr yo'llarini erta tugashiga sababchi bo'ldi. O'zbekiston tumanida yashovchi 2002-yilda tug'ilgan fuqaro o'zining boshqaruvidagi Nexia rusumli avtomobilda harakatlanib ketayotib, o'zi bilan bir yo'nalishda yo'l chetida ketayotgan 3 nafar piyodalarni urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etadi. Mashina boshqarib, moyga ketayotgan avtohalokat sodir bo'ldi. Ko'rmang. Keyin sodir etilgan holat natijasida 1958-yilda tug'ilgan fuqaro bosh miya yopiq shikasti, chap yelka yopiq sinishi, uning nabirasi o'ng oyoq son qismining yopiq sinishi, ko'krak qafasining ezilishi, bosh miya suyak qismining yopiq sinishi, yana bir nabirasi oyoq, tizza va qo'l tirsaklari teri to'qimalarining latiyishi tan jarohatlari olib, Namangan viloyati Norin tumani shoshilinch tez yordam bo'limining jonlantirish bo'linmasiga yotqizilgan. Ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramay, buvi va katta nabira shifoxonada vafot etadi.